iPhone XS va iPhone XS Max telefonlarimizni sotuvga qo'ydik. XS Gold telefonimizni qaranglar holatlarini va cho'tki holatda, xotirasi ham 64 GB, batareya yo'mkisi 87% ekan. O'yinlari ham top-toza, hech qanday ayb nuqsonlari yo'q. Ishlab turgan telefon. Shu telefonimiz sotuvda $148 ga qilib beriladi, garantiyasi bilan albatta. Qiziq bo'lsa aloqa qilinglar. Va XS Max korobkalarga ega bo'lgan ushbu telefonimizni xotirasini sizlarga bitta ko'rsataman. Menimcha eng qiziqarli joyi xotirasi bo'lsa kerak. Aytmoqchi, batareya yo'mkisi 100%, ya'ni usilinga qo'yilgan, yangi batareya qo'yib qo'yilgan. Hop, xotirasini ko'rsatadigan bo'lsam, 256 GB. O'sha kamyob bo'lgan telefonlarimizdan biri. Buning narxi esa $172. $148 ga $172. Qizig'imi tezda aloqa qilib qo'yinglar. Bunaqasi kamdan kam keladi. Bizning manzilda Namangan shahar Tegirmon 80 do'kon sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Telefonimiz xotirasiga bitta e'tibor beringlar-da. 528 GB plus 16 yozilgan. Nima deganingni tushunmayapman. Menimcha katta ehtimol 512 GB plus 16 GB gacha kattalashtirish mumkin degan ma'noda yozilgan bo'lsa kerak. Xarakteristikasini ko'radigan bo'lsak, ya'ni RAM 12 plus 12 GB. Poco'dan X7 Pro korobka dokument zaryadniklariga ham ega bo'lgan ushbu telefonimizni sotuvga qo'ydik. Menimcha bu telefonda PUBG o'ynasangiz, yondirib olsangiz kerak, 120 FPS da bemalol ishlab bera oladi. Biz bunga garantiyasi bilan qilib beramiz. Endi mana shu xarakteristikaga ega bo'lib turib ham 120 FPS ishlamasa, menimcha uyat bo'ladi. Xullas ushbu telefonimiz sotuvda, narxi ham unchalik yomon emas, $240 qilib belgilab qo'ydik. Odatda buni xarakteristikaga ega bo'lgan bu model telefonlarimiz narxlari 270-280 gacha bo'lardi. Buni $240 qilib chiqarib qo'yishligimiz sababini ko'rsatadigan bo'lsak, kamerasida biroz ishi bor ekan, ya'ni fokus ushlamas ekan. 06-05 ga olsangiz yaxshi, undan keyin 1 ga oladigan bo'lsangiz fokus ushlamay qolar ekan, shu sababdan arzonroq. Nima bo'pti? Zato o'yinchi zo'r ishlab bera oladi, old kamerasi shotga ishlab turgan, boshqa muammosi yo'q. Emailga o'tkazib qo'ylar, ikkita sim karta paydo qilib ishlatish mumkin. Qiziq bo'lsa, voy, men telefonim ham fokus ushlamay qolyapti. Qiziq bo'lsa aloqa chiqib qo'yasizlar, sotuvda bor, turibdi Nalchida. Manzilimiz Namangan shahar Tegirmon 80 do'kon kelib bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Agar siz boshqa viloyatdan turib zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol quyidagi nomerlarga aloqa qiling yoki shu nomerda ochilgan Telegram orqali biz bilan bog'lansangiz ham bo'laveradi. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Samsung telefonini sifatligi, lekin narxi arzonidan bo'lsin deganlar uchun biz taklif qilamiz. Samsungdan A50 telefoni. Xotirasi 128 GB, operativ tizimi 8 GB bo'ladi. Ikkita sim kartalar ofitsion telefon hisoblanadi. Amaliyotda o'ziga tegishli alishtirilmagan ekan. Biroz urinib qo'ygan kirishgasi, ammo o'ziniki bo'lganligi sababli alishtirmadik. Mana shu holatda maza qilib ishlatsa bo'laveradi. Garantiyasi bilan qilib beramiz. Ikkita sim kartasi ham ro'yxatdan o'tkazilgan bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, 8 ga 128 GB. Odatda bu 6 ga 128 GB bo'ladi. Ondan 8 ga juda kamdan kam keladi. Bizga 8 ga 128 lik kelib qoldi. Hop, eng qiziq tarafi narxi. Narxini hech qanday qiziqarli uchun $98 ga berib yuboramiz. Agar siz boshqa viloyatdan turib xarid qilishni xohlasangiz, bemalol murojaat qilaverasiz. Sizga BTS pochtasi orqali chiqarib yubora olamiz. Bizning manzil Namangan shahar Tegirmon 80 do'kon, sizlarni do'konimizga kutib qolamiz. Mana bunaqa необычный svetga ega bo'lgan Samsungdan Note 10 telefonini bugun sizlarga tavsiya qilmoqchiman. Ko'rishinglar mumkin, holati juda ham ajoyib holatda saqlanib qolgan ekan. Odatda mashina proslar ayol kishi haydagan deyshadi-yu. Xuddi shunaqa apparat ayol kishi uchun xizmat qilgan ekan. Ya'ni ayol kishi ishlatgan ekan bu telefonimizni. Ko'pchilik buni juda yaxshi bilishadi. Tarixini vaqtida juda ham legendarniy telefon bo'lgan. Gapimga ishonavering, sababi xotirasi ham juda katta, o'zi ixcham bo'lishiga qaramasdan, xotira 256 GB, operativ tizimi 12 GB tashkil qiladi. Ko'p PUBG'chilar ham mana shu telefonni PUBG ga ishlatib ham ko'rishgan, lekin uncha zo'r rezultat bermagan. Shu sababdan bu telefonni o'yin uchun emas, kundalik hayotda ishlatish uchun tavsiya qila olamiz. Hech qanday ayb nuqsonlari yo'q. Koreya uchun ishlab chiqarilgan model bo'ladi. Ikkita sim karta podдержка qiladi. Ayb nuqsonlari yo'q. Narxga keladigan bo'lsak, atiga $120 ga berib yuboramiz. Garantiyasi bor albatta. Qiziq bo'lsa aloqa qilinglar. Bizning manzil Namangan shahar Tegirmon 80 do'kon. Do'konimizda kutib qolamiz. X7 Pro operativ tizimi 12 GB, xotirasi esa 256 GB lik ushbu apparatimiz sotuvda. Mana o'sha telefonimiz, ko'rishinglar mumkin, orqasiga ma'lumotlarni yozib qo'yganmiz. Ushbu telefonimiz bitta sim kartalik. Aslida bu ikkita sim kartalik bo'ladi, lekin buni Rossiyadan xarid qilgan ekan egasi. O'zbekistonga kirib kelishda esa faqatgina bitta sim kartadan ro'yxatdan o'tkazilgan ekan. Shu sababdan biz ham bir sim kartalik deb xaridga qo'ydik. Poco'dan X7 Pro telefoni PUBG'chilar sevimli telefonlardan biriga aylanishga ulgurdi. Sababi PUBG da 90 FPS da, yo'q, 120 FPS da bemalol ishlab bera oladi. Hech qanday ayb nuqsonlari yo'q. Email ro'yxatdan o'tgan albatta bitta sim kartasi. Ayb nuqsonlariga garantiyasini qilib beramiz. PUBG da 120 FPS ishlashiga ham garantiya qilib beramiz. Qiziqtirgan bo'lsa, tezda mana shu nomerlarga aloqa qilsanglar bo'ladi yoki shu nomerdagi Telegram orqali biz bilan bog'lansangiz ham bo'ladi. Boshqa viloyatdan turib xarid qilishni xohlasangiz, bemalol murojaat qilaverasiz. Sababi sizga BTS pochtasi orqali dastlabki qilib yubora olamiz. Qiziq bo'lsa aloqa qilinglar. Bizning manzilimiz Namangan shahar Tegirmon 80 do'kon. Albatta sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.
Operativni tizimi 12+12, ya'ni 24 GB, xotirasi 256 GB, Infinix Note 50 Pro protsessori va batareyasi sistemasini ko'rishingiz mumkin. Mana o'sha telefonimiz korobka dokumentlarga ega bo'lgan Infinix'dan 50 Pro deb nomlangan modelimiz sotuvga keldi. Hech qanday nuqsonlar yo'q, imika ro'yxatdan o'tkazib qo'yilgan. Ikkita sim karta поддержка qiladi. Holatini ham ko'rishingiz mumkin. Asal super mo'shni, sochni sud deydi-ku, xuddi shunaqasidan bir dona bor faqat. Nalchida turibdi. Namangan shahar Texnoparkdagi 84-do'konimizga kelib bemalol ko'rib xarid qilsangiz ham bo'ladi. Agar siz boshqa viloyatdan turib xarid qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu nomerlarga bemalol olib chiqsangiz yoki shu nomerdagi Telegram orqali biz bilan bog'lansangiz bo'ladi. Sizga BTS pochtasi orqali dastavka qilib yubora olamiz. Agar ushbu telefonimiz qiziqtirgan bo'lsa, aloqa chiqaverasiz. Sizni do'konimizda kutib qolamiz. Hop, bitta mijozimizga mana shu telefondan yangi qilib bergandik, servisdan olib, ozgina muammosi bilan qaytdi, yangi telefonni qaytarib olyapmiz. O'rniga mana yangisiga alishtirib beryapmiz. Hech qanday rasxod qilmagan holatda, prosta mana shuni muammosi chiqdi, o'rniga yangisini qilib beryapmiz. Okey? Mana shuni ochib, bemalol ma'lumotlaringizni o'tkazsangiz bo'laveradi. Hop, kanaldagi obunachilarimiz uchun kanalimizni tavsiya qilasizmi? Hozir gaplar, aytgan gaplarim hammasi to'g'rimi yoki yolg'on bormi? Hop, muammo chiqdi. Hech qanday pul bermasdan sразу yangisiga alishtirib beryapmiz. Yangisiga alishtirib olyapsiz, to'g'rimi? Mana shunaqa xizmatlar sizlarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Oka, ochavering bemalol. Men videoni davom ettiraman. Bizning manzil Namangan shahar Texnopark 84-do'kon. O'zimizga kelaverasizlar, pulni begona qilmanglar. Telefonlarimizni har qanday muammosi chiqadigan bo'lsa, imkon qadar to'g'rilab beramiz yoki mana shu akaning telefonlariga o'xshab alishtirib ham bera olamiz yoki pulni qaytarib berish darajasida bizning imkonimiz bor. Mana shunaqa sifatli xizmatlar sizlarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga murojaat qilinglar. Seni do'konimizda kutib qolamiz.